Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 6-bobi yo'l harakati xavfsizligini tibbiy jihatdan ta'minlash haqida bo'lib, ushbu bob 47, 48, 49 jami 3 ta moddani o'z ichiga oladi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 47-moddasi yo'l harakati xavfsizligini tibbiy jihatdan ta'minlash asoslari haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Yo'l harakati xavfsizligini tibbiy jihatdan ta'minlash haydovchilarni majburiy ravishda dastlabki va davriy tibbiy ko'riklardan, shu jumladan, reysdan oldingi tibbiy ko'riklardan o'tkazish, shuningdek, yo'l transport hodisalarida jabrlangan shaxslarga tibbiy yordam ko'rsatish. Yo'l transport hodisalarida jabrlangan shaxslarga hodisa yuz bergan joyning o'zida tibbiyot xodimlari yetib kelguniga qadar birlamchi shoshilinch yordam ko'rsatish usullarini yo'l harakati ishtirokchilariga, ichki ishlar organlarining, boshqa ixtisoslashtirilgan bo'linmalarining mansabdor shaxslariga va aholiga davriy ravishda o'rgatish orqali amalga oshiriladi. Yo'l transport hodisalarida jabrlangan shaxslarga ko'rsatiladigan tibbiy yordam hodisa yuz bergan joyning o'zida tibbiyot xodimlari yetib kelguniga qadar birlamchi shoshilinch yordam ko'rsatishdan, shuningdek, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda davolash profilaktika muassasasiga olib borilayotganda va davolash profilaktika muassasasida malakali tibbiy yordam ko'rsatishdan iboratdir. Tibbiy ko'riklarni o'tkazish hamda yo'l transport hodisalarida jabrlangan shaxslarga tibbiy yordam ko'rsatilishini tashkil etish tartibi, tibbiyot xodimlari yetib kelguniga qadar birlamchi shoshilinch yordam ko'rsatish uchun transport vositasining salonda turishi shart bo'lgan zarur tibbiy ashyolar ro'yxati O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan belgilanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 48-moddasi transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjud emasligi yuzasidan tibbiy tekshiruv haqida bo'lib, ular quyidagilardan iborat. Ushbu qonunning 44-moddasida ko'rsatilgan yoshga to'lgan shaxslar avtomototransport vositalari va shahar elektr transport vositalari haydovchilarini tayyorlash hamda qayta tayyorlash bo'yicha ta'lim tashkilotlariga hujjatlarni topshirishdan oldin tibbiyot muassasalarida transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjud emasligini aniqlash maqsadida majburiy ravishda tibbiy tekshiruvdan o'tadi. Tibbiy tekshiruv ushbu qonunning ilovasida qayd etilgan tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjud emasligini aniqlash maqsadida pulli asosda o'tkaziladi. Tibbiy tekshiruvdan o'tkazish ruxsat berilgan tibbiyot muassasalarining ro'yxati, tibbiy tekshiruvni o'tkazganlik uchun tariflarning miqdorlari va tibbiy tekshiruv natijalariga doir xulosaning shakli O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan belgilanadi. Yo'l harakati to'g'risidagi qonunning 49-moddasi transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjud emasligi yuzasidan tibbiy tekshiruvdan o'tish tartibi haqida bo'lib, tartib quyidagilardan iborat. Tibbiy tekshiruv o'ziga tibbiy tekshiruvni o'tkazish ruxsat etilgan tibbiyot muassasasi tomonidan tekshiruvdan o'tayotgan shaxs shaxsini tasdiqlovchi hujjatni, identifikatsiyalovchi ID kartasini, pasportini, shaxsini tasdiqlovchi boshqa hujjatini ko'rsatgach o'tkaziladi. Tibbiy tekshiruvni o'tkazish uchun tibbiyot muassasasi tomonidan maxsus tibbiy komissiya tuziladi. Tibbiy komissiya tarkibi tibbiyot muassasasining ma'muriyat tomonidan tasdiqlanadi. Tibbiy komissiya tibbiy tekshiruvdan o'tkazish bilan bog'liq ma'lumotlarni aks ettirish uchun tibbiy tekshiruvdan o'tayotgan shaxslarning ambulatoriya kartalarini yuritadi. Ambulatoriya kartasida tibbiy tekshiruvni o'tkazishda ishtirok etayotgan barcha shifokorlar va mutaxassislarning tibbiy tekshiruvdan o'tayotgan shaxs xususidagi tibbiy xulosalari ko'rsatilishi kerak. Tibbiy tekshiruv natijalariga ko'ra, tibbiyot muassasasi transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjudligi yoki mavjud emasligi to'g'risidagi tibbiy komissiya xulosasini elektron shaklda rasmiylashtiradi va axborotning maxfiyligi ta'minlangan holda xulosani tibbiy tekshiruv o'tkazilgan paytdan e'tiboran bir ish kuni ichida Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga axborot tizimi orqali yuboradi. Tibbiy komissiya xulosasining ko'chirma nusxasi tibbiy tekshiruvdan o'tgan shaxsga beriladi. Tibbiyot muassasalariga tibbiy yordam so'rab murojaat qilgan fuqarolarda ushbu qonunning ilovasida qayd etilgan tibbiy qarshi ko'rsatmalar aniqlangan taqdirda mazkur axborot uning maxfiyligi ta'minlangan holda tibbiyot muassasalari tomonidan Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga axborot tizimi orqali yuboriladi. Tibbiy komissiyaning transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjudligi to'g'risidagi xulosasi, shuningdek, ushbu qonunning ilovasida ko'rsatilgan kasalliklar aniqlanganligi haqidagi axborot avtomototransport vositalarining hamda shahar elektr transport vositalarining haydovchilarini tayyorlash va qayta tayyorlash bo'yicha ta'lim tashkilotlariga nomzodlarning hujjatlarini qabul qilishni rad etish hamda sudlar tomonidan haydovchilarni transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum etish uchun asos bo'ladi. Tibbiy komissiyalarining transport vositalarini boshqarishga doir tibbiy qarshi ko'rsatmalar mavjudligi yoki mavjud emasligi to'g'risidagi xulosalarini, axborotini kiritish, ularning hisobini yuritish bo'yicha axborot tizimining ishlash tartibi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan belgilanadi.